kuyov bo'ladi. Salom, sizni tanisiz, men Samarqanddan Alangali salom. Samarqandga ham salom. Samarqand juda ham yaxshi ko'raman. Samarqandliklar baba boshqacha. O'zim Toshkentlik bo'lsam ham, Samarqand shahrini, Samarqandliklarni juda ham yaxshi ko'raman. Chiroylisiz. Vaqtingiz ham chiroyli bo'lsa, aytganingiz kelsa inshaalloh. Rahmat kattakon. Salom. Sizlarga ham salom. Tojikistondan salom. Tojikistonga ham salom. Buxorodan buxoroliklarcha, buxoroliklar ham vabshe zo'r. Buxoroliklar ham juda ham boshqacha xalq. Shu Buxoroga borgan paytlarimni alohida eslayman. Shu Amir Olimxon maqbarasiga borganman. Uyoni tarixi juda ham katta tarixman. Ko'rib shunaqangi shok darajasiga tushganman, hattoki Amir Olimxonni o'sha davrlarda yer osti yo'li orqali o'sha qochib o'tadigan yo'llargacha hattoki ko'rganman. Men shunaqangi hayron qolganman. Tariximiz juda ham cheksiz, juda ham